Stüvardessalar ham chiqdi. Narsalar qolib ketmadim deb yig'ishtirib. Yazıyor bana. Avvalambor, assalomu alaykum. Tabriklaymiz. Chunki tabriklashga bizda sabab bor va umrimizda birinchi bor aeroportda durang natijasida qaytgan sportchini kutib olyapmiz. O'zingiz jangga qanday baho bergan bo'lardingiz? Assalomu alaykum, avvalambor hammaga. Aktoriya chiqqanlaringiz uchun kattakon rahmat. Endi bunaqa natijani to'g'risi hech kim kutmayotdi. Bunaqa holat birinchi marta bo'lishi sportchilarimiz orasida ham o'zimning holatimda ham endi shunaqa qoida bor ekan personal boksda. 4-chi raundgacha agarda shu tirsak orqali yoki bosh orqali tegib jarohat olinsa, bu nima texnik durang deb hisoblanar ekan. Buni o'zimiz ham keyin ringni o'zida bildik. Lekin xursandman nimaga? Birinchi jangimdan ko'ra men o'zimga ancha tajriba yig'ib olgan ekanman va shu narsani men 2 raund tushgan bo'lsam ham o'zimni ko'rsata oldim va shu chempionlik jangiga nima deydi, yana ham tayyorligimga o'zim ishondim desam ham adashmagan bo'laman. Endi xudo xolisa kutib qolamiz. Shu WBA yo'nalishida ham shu assotsiatsiya chempionlik jangiga shu imkoniyat bersa inshaalloh yaxshi bo'lardi. Bu sportchi juda ham chatoq keldi va menimcha butun dunyo ko'rib turibdi haqiqatan ham kimni qo'li ustunligini. Va izohlarda ham o'qib ko'rdik, intervyularingizni ham ko'rdik. O'zingizdan pozitsiyangizni aniq qilib belgilab olgansiz. Albatta, chunki bu jangga 4 oy davomida tayyorgarlik bazasini o'tkazdik. Tayyor edik o'sha 12 raundga. Endi xudo xolisa shu nimani WB ni qarorini kutamiz. Xudo xolasa shu chempionlik jangiga berib qolsa, bu yana ham o'zimizni tajribamizni oshirib, mehnat qilib shu chempionlik uchun harakat qilamiz. Yana bir bor so'rov bilan chiqish ehtimoli bormi?
Endi bu narsani aniq ayta olmayman chunki bu shu o'zimizning yo'nalish WB yo'nalishidagilarga bog'liq, lekin ular ham iloji boricha nima deydi, chempionlik jangiga harakat qilsa kerak deb bilaman, chunki baribir bu narsani cho'zib bo'lmasa kerak deb o'ylayman, chunki oraliq nima juda ham uzun bo'lib ketadi. Boshqa yo'nalishlarda chunki nimalar bor, talabgorlar bor. Lekin bizning yo'nalishda hali shu 1 yil bo'ldi, hali ana emas. Lekin menimcha bu safar alam qoldimi qanaqadir? Endi baribir Allohga shukr, bu narsaga hech qanaqa nima qilmaymiz, chunki Alloh shu narsani bizga loyiq ko'rgan ekan. Alhamdulillah, shu Allohga shukr, sog'-salomat tugatdik. O'rningizda bo'lganda jahl chiqqan bo'lardi. Endi yo'q, jahl chiqishi bu nima deydi, odatiy hol bo'ladi. Nimaga aytib o'tganimizda, o'sha 4 oy tayyorgarlik qismini o'tkazdik, sport formamiz yaxshi. Endi bu narsa nasib ekan. Shuning uchun bu narsaga masalan bizni jahlimiz chiqadimi yoki alam qoladimi, u foydami foydasi yo'q narsa. Lekin azart bilan chiqqandan so'ng jangga oxirigacha yetmaganda qandaydir menimcha ishingizda olovga. Albatta, shu 2-chi raunddan keyin уже nima deydi, ko'proq imkoniyat men tarafda edi. Shuning uchun endi keyingi raund yoki undan keyingisida tugab qolishi mumkin edi. Endi shuni nima deydi, taqdir. Endi shu taqdirga rozi bo'lgan holatda xursand bo'lib qaytyapmiz, shuning uchun ham. Va eng asosiy savolimiz, ijtimoiy tarmoqlarda o'qidik, o'zingizdan bilib turibsiz, qanaqa savol. Yaqin orada to'y deb eshitdik. Inshaalloh nasib niyatimiz bor, xudo xolasa yaqin orada to'y nimasini tayyorgarlik tadbirlarini boshlab, xudo xolasa to'yni o'tkazish. Millionlab o'sha ayol muxlislaringizga albatta deyish vaqti kelibdi endi hozir. Endi uylanish vaqti keldi, xudo xolasa uylanib endi umrni nima deydi, shu qolgan qismini juda haloldan davom ettirish. Tabriklaymiz. Rahmat, xudo xolasa. Oyizlar bilan avval gaplashib oling, jang haqida bilan juda ham yaxshi tahlil qilib berdilar. Tabriklaymiz sizni ham. Va ana shu matbuot anjumani haqida gapirgan gapingiz juda ham e'tiborimni tortdi. Demak, siz har bir chiqishini birma-bir ko'rib o'tirasiz. Birinchidan onaga nima? Farzandingiz sog'-salomat jarohatsiz jangni o'tkazib olish. Endi nimaga jangga kelsak, mana bu matbuot anjumanida Isroil nima intervyu berganida aytdiki, menga nima mana shu jangga tayyorman, to'liq tayyorman. Endi bunda nima chempionlik jangiga harakat qilamiz. Menga hech farq yo'q, qanaqa nimasi. Qaysi raqib kim? Raqibga duch kelishim farqi yo'q. Kuzatib o'tirsam, birdan nimani so'rib, nimasi trener tarjima qilyapti. So'rini shundoq ko'zlar katta bo'lib ketdi. Qo'rqib ketdi. Bu ham balki nimasi. Mag'lubiyatni bir turib bo'lsa kerak. Bo'lsa kerak. O'ziga oldimi buni? Bu ham sog' bo'lsin, bu ham bir o'rni farzandi. Tashakkur. Sizlar ham sog' bo'linglar. Hamisha mana shu g'alabalar bilan kutib olish hammaga nasib qilsin. Biz uchun hamisha g'alaba. Biz uchun siz g'olibsiz. Rahmat katta. Rahmat katta. Keyingi ana aniq bir o'z xohlagan natija bilan qaytish. Albatta, xudo xolasa. Rahmat. To'lqin aka bor endi. To'lqin aka? To'lqin qilish faqat murabbiylik qiladi u yerda, balki ommaviy axborot vositalari xodimlariga ham yordam berib har bir videoni aynan sizda o'tiramiz. Qachon vaqt topasiz? Endi shu hozir mana bu sportda bu narsa asosiy chastga aylanib qoldi-da, masalan, hamma eng informatsiyalarni yetkazib turish. Men endi shogirdlarimni, qilgan ishlarimni, shogirdlarimni hamma yaxshi narsalarini shu vatanimizga nima qilayotgan har bir narsasini sizlarga yetkazib turish, endi xalqimizga turish bu ham bir burchda. Bu ham bir burch. Agar kimdir qilmasa, jin tursa, bularni masalan men o'zimni interesimni qaraydigan bo'lsam, men shogirdlarim qancha izvestni bo'lsa, shuncha yaxshida. O'zlaringiz bilasizlar qanday.
o'shaning uchun men bu juda yaxshi qilsamman shu narsalar. Sizlarda shunday materiallar, shunday informatsiyalar, shu tayyorgarlik ko'rishdan tortib shu ringga chiqquncha, ringdan keyingi bo'lgan voqea yo'q. Shu nimadagi razvalkadagi xabar mana shu qiziq nimalar, sizlar jarayonlar sizlarni sizlarga shu narsani yetkazib turganimdan xursandman. Xalqimiz shu narsalarni ko'rib turganidan xursandman. Ular uchun ham qiziq. Shunda qilmasak, faqat shu biz trenerlikdan boshqa ana o iş narsani bilmaymiz deb tursak ham bu ish bo'lmaydi. Ana nima edi? Zalning ichida qora mehnat bilan 10 yillab trenovka qilganda birov unda qarasa hech kim tanimaydi. Shunday gapda. Masalan, Isroil aka, siz bilmagan 180 xil videolar bor. Bular tasvirlar bizga operatorning mahoratiga, lekin tan berish lozim. Ha, konechno. Va ana shu jang yakunlari bo'yicha men sizga bildiraman. Endi jang yakunlar, men shu paytgacha Isroilni shuncha jangidan eng yaxshi ko'rgan jangim mana shu bo'ldi. Eng yaxshi 9 ta jang o'tkazgan bo'lsa ham 9 tasining ichida eng zo'r, eng uvindagi, eng mana chempionlikka shu jangdan keyin men ishondim Isroil chempion bo'lishiga inshaalloh. Chunki oldindan ishonganman, lekin baribir bizotda bo'lgan joylarim bor edi mana shu jangdan keyin. Keyin biz qilinmagan shu bir ikkita qo'ygan xatolarimiz mana to'g'ri tarafini tushunib yetdim-da. Xudoga shukr, mana endi hozir istraz borib nimaga aytdim o'zimni fikrimni. Ertasi kuni mana shu Charlo chempion bilan qo'ysam biz rozimiz istraz bo'ladi deb. Chunki shu uverim bo'ldi. Nima hammamiz o'z uverimizdik. Bi mana bu baxt nima hodisa endi 3-chi raund bo'lgan hodisa endi boksdagi bir narsada bu ham boksda. Masalan Isroilni qo'shinda bu qolish mumkin. Aytib bo'lmaydi-da. Undan yomoni yo'q. O'shaning uchun bo'lgan narsa bo'ldi. Boks shunday qanday bo'lsa shunday qilib qabul qilamiz. Allohga shukr deymiz. Chunki Allohga ishongan odam, Alloh deydigan odam bu har bir narsani yaxshilikka yo'yadi. I bu narsa shunday bo'lishi kerak ekan deb. Rahmat. Sog'inglar. Rahmat. Bo'g'ina keldi. Bizim toshlarimiz problem emas, kontrollik. Yigitlar mana Isroil bilan to'qina kam o'zlari shunday kelsa, ikki kishi shunday bayroq qani Isroil bayrog'ing qani? Bayroq qani Isroil? Mayn. Yulduz narigi tomonda. Nima? Bu bari bu sen! Aa, kim?